زَكَاتُ الْفِطْرِ تُعْمَةٌ لِلْمَسَاكِينِ وَطُهْرَةٌ لِلصَّائِمِ مِنَ اللَّغْوِ وَالرَّفَثِ. Zakat-ı fitr miskinlerge yemiş böledi, xonadonlarını, dasturxonlarını tüldüredi. Kam ta'minlanganlarga bir xursandchilik bo'ladi. Hayit dasturxonini ko'p qatori to'ldirishga sabab bo'ladi. Va o'z navbatida ro'zador odam ro'za davomida ba'zi nojo'ya ishlar, nojo'ya gaplar, noqulay fikrlar qalbidan, tilidan kechgan bo'lsa, o'shalarga inshaalloh yaxshilik bo'lib, o'shalarga kafforat bo'ladi deb Payg'ambarimiz alayhissalom aytgan ekanlar. Inshaalloh azizlar, xursandchilik kunlarida turibmiz. Muborak moy sharif Ramazonning oxirgi kunlarida turibmiz. Qadr kechalari bo'lsa qasda turibmiz. Alloh hammamizga muborak bot aylasin. Amallarga Alloh hammamizni qodir qilsin. Azizlar, Islom o'zining go'zalligi bilan, o'zining tarovati bilan, o'zining shukuhi bilan butun dunyoni lol qoldirgan. Islomdagi har bir amal shunday go'zal amalki, Alloh taoloning dinida hech bir kamchilik yo'q.